To'xta, Alisher, sizga bitta narsani aytaman. Musulmonlar nimaga orqada degan savolga meni suhbatlarim ichida gaplar bor. Musulmonlar nima uchun orqada? Uni real haqiqiy xabarlari bor. Musulmonlar chunki 100 yil, 200 yil mobaynida mustamlaka qilindi. Qurol bilan bosib olindi. Tarixi toptaldi. Iqtisodiy strukturasi payxon qilindi. Ta'lim sistemasi dabdala qildi. Ta'lim sistemasi dabdala qildi. Ta'lim sistemasini biz o'sha bugungi kunda yangilik tarafdorimiz, musulmonlar orqada qolgan degan odamlardan so'rang, 100 yildan birin sizlarni ta'limiylar bilan o'qiyapti musulmonlar. O'shanga orqada qolib ketdi. Musulmonlarni o'zini ta'limini o'zini qo'liga bersin edi. Musulmonlarni o'zini ta'lim sistemasini o'zini qo'liga bersin edi. 9-10, 11 asrlarda bütün dünyanın renesansını payda kıldı. Müslümanlar özünü talimi bu için. Şimdi sizler degende siz etmeyip ben, İslam'ı arkada kap getti degen adamlar. Ular Müslümanlarını Darwin talimatı bilen, maymundan payda buldu degen talimat bilen, kereklik aza payda bulup, kereksiz aza yok olup getirdi degen, safsata masalalar bilen, vaxtını mecburen o'g'irlashdi. Endi biz bugunga kelib musulmonlar orqada qolib ketdi. Nimaga? Blokcheynni o'rganmagan uchun. Unaqa emas. Siz blokcheyn sistemasiga pul tikib qo'yganingiz uchun tipirchilayapsiz. Men gapimni o'zimga gapimni o'tkazsam aytmayapman.